olsun, tanıcağınız sağ olsun. Halal kelmez, menge hiç kaçan. Barça insanı bir dektirik can, yaşaş asli güzel bir imkan. Bu dünyada barçamız mihman. Gıybat kılmayı berberimizni, foş etmeyin dil sırımızni, etip yengil ağırımızni. Bu dünyada barçamız mihman. Şefkat kılın, dünya şefkatsiz. Kalsanızda açu avukatsız, rahim kılın utmayın rahmatsız. Bu dünyada barçamız mihman. Avvalambor, assalomu alaykum. Allohning bizga inom aylagan 3-4 kunlik g'animat damlarini biz bilan yuqori kayfiyatda o'tkazishni ixtiyor aylagan barcha aziz yurtdoshim. Assalomu alaykum, bardoshim mustahkam, iymoni bo'lt. Boshiga dard tushganda uni ko'z yoshlari bilan emas, balki kulgu bilan yenguvchi. Allohning bergan har bir quvonchli hamda og'ir kunlardan metin iroda bilan o'tuvchi. O'z baxtidan ko'ra farzandlarining baxtini ustun qo'yuvchi aziz zamondoshim. Yaratgan Allohimga beadad shukronalar, hamdu sanolar bo'lsin kim o'zbekimizning fayzli bir xonadonida bugun yana bitta baxtli oila barpo bo'lmoqda. Albatta ushbu kechamizni asosiy sababchilari chiroyli bir fayzli bir koshonaning Olot tumanining ko'rki sanalmish Shirin bobo tantanalar saroyining shoh suppasini taxtu ravonini bezatib turgan ikkala yoshimiz kelinu kiyomiz Bahodirjon hamda Mohinurxonlarning baxtu sal oqshomlari. O'zimizga berilgan fursatdan imkoniyatdan foydalanib kelin kiyovlarimizni bugungi to'ylari bilan chin yuragimizdan muborakbod etamiz. Sizlarga baxt, baxtdan oltin taxt yorilishini yaratgandan so'rab qolamiz. Hurmatli yurtdoshlar, qadrli davramizni aziz ishtirokchilari. Mana aziz insonimiz davramizni ochiq deb e'lon qildilar. Yana bir bora o'zimizga berilgan imkoniyatdan foydalanib bugungi to'yimiz davrasini tantanali ravishda ochiq deb e'lon qilamiz. To'yimizga chaqirilgan, taklif qilingan mehmonlarimizni aksariyati kelib bo'lishdi. Yana kelsalar kutaveramiz. Ushbu fayzli koshonada to'kin dasturxonimizga tortiq qilingan hamda bundan keyin tortiq qilinadigan nozik ne'matlarimiz sizga muntazir va albatta aytishadiki o'zbekimizni to'ylari go'zal deb. Darhaqiqat o'zbekimizni har bir to'ylarni, har bir tantanali oqshomlarni go'zal o'tishida, chiroyliroq o'tishida yaqindan yordam beruvchi insonlarimiz bu albatta qo'shiqchimiz, san'atkorlarimiz. Bugungi kechamizda san'at ustoz ustalarga ham ozgina yaqindan to'xtalib o'tarkanmiz. Ushbu insonimiz qator yillar mobaynida xalqimizni yaxshi kunlarda to'y va hashamlarda o'zlarini beminnat xizmatlarini ulashib kelayotgan betakror iste'dod sohibi. Xushovoz xonanda, xalqimizni, elimizni sevimli san'atkori, Olot tumani farzandi, Sohibjon To'xtayev boshchiligi bir guruh san'at jamoasi tashrif buyurishgan. Barchangizga yaxshi kayfiyat, ochiq ishtaha, so'lim diyorimiz uzra tashrif buyurgan oqshom barchamiz uchun fayzli hamda xayrli kelishib tilab qolamiz. Va dastavval davramizni o'zbekimizning o'lmas, unutilmas ohanglar jilosi ostida boshlaymiz. Yana bir bora hurmatli kelin-kuyovlarimizga bugungi boshlangan oqshom muborak bo'lsin. Bugungi qo'shiqlarimiz faqatgina sizlar uchun. Marhamat. Şekilli, divanama şekilli, divanama şekilli.
Çekilin.